Kfar asrga qilingan hujumdan omon qolganlar yashash uchun bu yerga qaytishmagan vayronalar shundayligicha turibdi chegaradagi kfar azir hamasning birinchi nishonlaridan biri edi ular bu yerda 62 kishini o'ldirib 19 nafarini garovga olishgan bu ovoz g'azoga yo'llangan isroil droniniki birozdan so'ng havo hujumlarini eshitdik bosh vazir o'lganlar oilalari va g'amga botgan millatga hamas ustidan mutlaq g'alabani va'da qilgandi bir yil o'tib ham hamasga qarshi jang davom etmoqda bir uy atrofidagi yer qazib tashlangan bu nerel zini va uning qallig'i niei uyi edi ikkisi ham hamas tomonidan o'ldirilgan nirelning otasi haftalar davomida o'g'lining boshini qidirdi topmadi qo'shinlardan biriga ko'ra har bir burchakda dahshatli xotira bor biz hamon og'riq ichidamiz odamlar aytadiganidek og'riqdan keyingi zo'riqish emas bu biz hamon shu nuqtada hali ham urush ichidamiz mening g'alabam bu o'g'lim va qizim nevaramning yonida bo'lish va tinch yashash yashashisroilliklar uchun kfar azr va hamas yettinchi <tip> oktyabr <tip> kuni hujum qilgan boshqa barcha joylar juda chuqur va millat uchun hali hamon yangi yara va aksariyat isroilliklar nazarida bu yerda yuz bergan dahshat isroil o'shandan beri qilgan barcha ishni mutlaqo oqlaydi isroil kuchlari bizni kfarazirga hamas hujumidan keyin uch kun o'tib olib borishgandi harbiylar hamon hamasga qarshi jang qilayotgandi bir yil davom etgan urush yaqin sharqda tomir otgan ziddiyatlarni bartaraf etmasdan turib ham tinchlikka erishadi degan ro'yoni yo'qqa chiqardi hamas jangchilari jasadlari o'lim topgan joylarida yotar ekan isroilliklar ularga isroil davlatini yo'q qilish uchun eron moliyalayotgan dushmanlar degan ishonch va nafrat bilan qarashadi vayronalar ostidan isroilliklar jasadlarini olib chiqish esa olti million yahudiyning qatlg'omi natsistlar halokostini yodga soldi mana bu askarlar livan chegarasi shimoliy hududlarga joylashtirilmoqda oradan bir otib, bu, yil o'tib eron va isroil bir biriga qarshi keng ko'lamli urushga yaqin qolishmoqda isroil bosh vaziri netanyahu jiddiy qasos olish vadasini bergan uning mudofaa vaziri esa biz g'azoda hayvon odamlarga qarshi kurashmoqdamiz va shunga yarasha chora ko'ramiz dedi mana bu o'tgan yil oktyabr hujumlaridan avvalgi g'azo hamas bbc bilan suhbatda biz falastinni yana dunyo kun tartibiga chiqarish uchun isroilga hujum qildik deb aytdi sun'iy yo'ldoshdan olingan tasvirlarga qaraganda isroil g'azodagi barcha binolarning oltmish foizga yaqinini yer bilan yakson qilgan yoki jiddiy zararlagan livandagi urush tobora kengayib borar ekan bayrut ham g'azo manzarasi kabi holatga yuz tutishidan xavotirlar bor qirq ikki mingga yaqin falastinlik asosan oddiy odamlar o'ldirildi o'n ming bedarak ketgan falastinliklar vayronalar ostida qolmoqda deb ishonishadi qurbonlarning qirq foizi bolalar deb taxmin qilinadi isroil urush qoidalariga rioya etayotgani tinch aholini asrayotganini urg'ulaydi janubiy afrika xalqaro mahkamada isroilni qatloomda ayblar ekan u buni rad etdi birlashgan millatlar tashkilotiga ko'ra 2 milliondan ko'proq falastinlik oziq ovqat suv va tibbiy yordamsiz insoniy inqiroz ichida qolgan oilalar isroil buyrug'iga binoan quvilmoqda bbc turfa jamloqlar tezlikda paydo bo'layotganiga guvoh ge bo'ldi isroilliklar bular tinch aholini himoya qilish uchun deydi birlashgan millatlar esa hech qayer xatarsiz emasligini aytadi isroil g'azoga jurnalistlarni qo'ymaydi falassinlik ishonchli hamkasblarimiz esa insaf hasan ali va uning oilasi xatarsiz deb tariflangan al mavasi mintaqasi kamida o'n sakkiz marta isroil havo hujumlariga tutilganini tasvirga olishdi bir avtoulov nishonga olinganida salohatdan ko'chasida ketayotgandik uning yonayotganini ko'rdik chap tomonda ham o'ng tarafda ham o'ldirilgan odamlar portlash hatto eshaklarni ham uloqtirib yuborgandi va biz bo'ldi biz tamom bo'ldik navbatdagi raketa bizga qaratiladi dedik g'arbiy sohil va falastin hududlarining narigi tarafida zo'ravonlik va qotilliklar soni ortib bormoqda mana bu yer jenin bu yerga isroil kuchlari bir necha bor reydlar uyushtirdi ammo mahalliy falastin jangarilarini na qo'rqitishdi va na yo'q qila olishdi qabriston o'liklar bilan to'lmoqda g'azo urushi ikki tomonni ham radikallashtirdi g'arbiy sohil allaqachon yaqin sharqdagi jiddiy ziddiyatlarning bir qismi edi eron va isroil agar o'zaro hujumlarni to'xtatmasa to'laqonli urush boshlanishi mumkin urush olovi g'azoda yondi va yaqin sharqqa yoyilmoqda g'azoda otash kesim o'rnatish esa diplomasi uchun imkoniyat yaratishi mumkin balki g'azoda boshlangan urush g'azoda tugar yo balki endi juda kech bo'lgandir